Joriy yilning 21-dekabr kuni Aksiyadorlik tijorat banki Qishloq qurilish bankining 2022-yilda erishilgan natijalar va yangi vazifalar mavzusiga bag'ishlangan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda bank boshqaruvi rahbariyati, tarkibiy tuzilmalar mas'ul xodimlari va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Tadbirda Qishloq qurilish bank boshqaruvi raisi Alisher Muratov so'zga chiqib, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 12-maydagi 2020-2025-yillarga mo'ljallangan O'zbekiston Respublikasining bank tizimini isloq qilish strategiyasi to'g'risidagi farmoni mamlakatimizda amalga oshirilayotgan iqtisodiy islohotlar, xususan bank tizimini zamonaviy talablar asosida modernizatsiya qilishda dasturul amal bo'layotgani alohida ta'kidlandi. Mazkur hujjatga muvofiq banklar faoliyatining sifati yaxshilanib, xizmatlar ko'lami kengaydi. Hozirda respublikamiz hududlarida Qishloq qurilish bankining jami 103 ta bank xizmat ofislari va bank xizmati markazlari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Ular orqali 700 mingdan ortiq mijozlarga zamonaviy bank xizmatlari ko'rsatilmoqda. An'anaga muvofiq matbuot anjumanida ommaviy axborot vositalari vakillarini qiziqtirgan savollarga mutaxassislar tomonidan javob berildi. Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar, hurmatli bankimiz xodimlari. Hozir hurmatli moderatorimiz ta'kidlab o'tganlaridek, shu kunlarda butun respublikamizdagi barcha davlat idoralari, tijorat banklarida, jamoalarda 2022-yilning sarhisob qilinyapti va yangi yildagi rejalar aniqlashtirilyapti. Shu nuqtai nazardan kelib chiqqan holda Aksiyadorlik tijorat qishloq qurilish banki ham o'zining 2022-yildagi faoliyatining dastlabki yakunlari va galdagi vazifalarga bag'ishlangan matbuot anjumani tashkil etishni niyat qilgandik. Bugun tadbirda sizlarni ko'rib turganimizdan juda xursandmiz. Hozir bevosita bankimizning o'tgan yildagi erishgan yutuqlarining asosiy ko'rsatkichlari va galdagi vazifalarimiz haqida tadbirimizni ochib berish uchun bankimiz boshqaruvi raisi Sherak Malich Murodovga bermoqchiman so'zni. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman ishtirokchilari, hurmatli ommaviy axborot vositalari. Avvalambor va benihoyatda xursandman. Har doimgidek har yilning yakuniga qadar ommaviy axborot vositalari ijtimoiy tarmoq a'zolari bilan uchrashdan bu nima beradi degan savolga birinchi o'rinda biz yilning yakuni bo'yicha kamchiliklarimizni yoki qanaqadir keyingi yilga olinayotgan marralarni belgilashda bevosita men o'ylaymanki bugungi anjuman o'zini bevosita natijasini beradi. Sababi biz belgilangan marralar, biz belgilangan vazifalar, ustuvor yo'nalishlarni bir qayta ko'rib chiqamiz. Shuning uchun ruxsat bersangiz biz anjumanni ochiq savol-javob tarzida tashkil qilsak. O'zbekiston ovozi gazetasining jurnalisti Toshdemirman Xudoyqurov press-tur tashkil qilganda haqiqatan ham o'sha odamlarga pul yetib borib, ko'plab ishchi o'rinlari yaratilayotganligiga o'zimiz guvoh bo'ldik. O'zimiz yordam ham bordik, ko'zimiz bilan ko'rib guvoh bo'ldik. O'shanga rahbariyatga men rahmat aytmoqchi edim. Endi bir savolim bor edi. Hozir o'zingiz aytdingiz, kecha prezidentimizning murojaatnomasida ham ta'kidlandi xususiylashtirish bo'yicha. O'sha bankni xususiylashtirish bo'yicha qaysi moliya xorijiy moliya institutlari bilan muzokaralar olib borilyapti. Bundan tashqari oddiy fuqaro, ya'ni jismoniy shaxs ham o'sha shaffof aksiyani qo'yilganda sotib olishi mumkinmi? Agar ruxsat bersangiz, IPO haqida qisqacha ma'lumot bersam, banki ustav kapitali bugungi kunda 1.8 trillion so'm. 98% bank aksiyadori bu davlat tashkilotlari hisoblanadi. Bu 74% Moliya vazirligi hamda 24% Tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi. Qolgan 2%ini 6 mingga yaqin har xil 3 mingta jismoniy shaxslar, 3 mingta xos subyekt deydi endi. Firmalar, YTTlar, davlat korxonalari, xo'jalik birlashmalari, aksiyadorlik jamiyatlari dan tashkil topadi. Endi davlat nimani oldiga maqsad qilib qo'ydi? Mana kecha davlat rahbari aytdiki, biz hadaban davlatni ulushidagi aksiyalarni xorijiy investorlarga sotmoqchi emasmiz. Biz imkoniyat beramiz. Birinchi o'rinda o'zimizni qora ko'z investorlarga, o'zimizni qora
ko'z xalqimizga beramiz degan fikr ilgari surdilar. Shuning uchun birlamchi bo'g'indi ustav kapitaliga nisbatan 5% oddiy aksiya muomalaga chiqariladi. Bu bo'yicha biz xorijiy investorlar bilan ishlayotganimiz yo'q. To'g'risini aytish kerak i shu aksiyani nasib etsa fevral mart oyida uzog'i bilan fond birjasiga sotuvga qo'yiladi. Yani ma'lumot uchun banki bir dona nominal qiymati aksiyasi 120 so'm deb erkin ommaviy joylashtiriladi. Ya'ni kim xohlasa o'sha bankka butun respublikamizdagi o'sha bank xizmatlar markazi, bank xizmatlar ofisi orqali o'sha obuna aksiyasini boshlaymiz. Deyarli masalan fevral oyida obuna kampaniyasi boshlansa xohlagan erkin odam, xoh u jismoniy shaxs bo'lsin, xoh u yuridik shaxs bo'lsin, kelib, men shu qishloq qurilish banki bir dona yoki 5 dona yoki 10 dona aksiyalarini sotib olishga buyurtma berish imkoniyati yaratiladi. Bu nima beriladi? 5% gacha aksiya chiqarayotganimizni bank oxirgi yilda to'g'risini aytish kerak, 3 yil davomida dividend to'lamagan. Bank foyda bilan chiqishiga qaramasdan oxirgi 3 yil davomida biz foydani kapitalizatsiya qilganmiz. Xabaringiz bor, banklarning kredit berish salohiyati bank kapitali bilan o'lchanadi. Davlatdan hadib yordam olmaslik uchun biz topgan sof foydani rekapitalizatsiya dedi, ya'ni o'sha kapitalni yo'naltirganmiz. Bu yil biz dividend siyosatini ishlab chiqdik. Hozir o'sha underwriter kompaniyasi bor, o'sha underwriter kompaniyasi bilan biz aytmoqchimizki, o'sha bank aksiyalarini sotishdan oldin, yanishmasam bu yanvar oyida o'tkaziladi, roadshow o'tkaziladi. Ya'ni biz ommaviy axborot vositalarini chaqirib, butun ommaga aytamizki, mana bugundan boshlab biz qishloq qurilish banki aksiyalarini birlamchi bozorga sotishga, sotuvga chiqarmoqchimiz deymiz-da. Biz o'zimizni keyingi bosqichlarimizni hisobot beramiz. Birinchi o'rinda bu dividend siyosati. Ya'ni biz aytamizki, yaqin 2 yil davomida bank qancha sof foyda topsa, shuni kamida 30%ini dividendga yo'naltiramiz deymiz. Misol uchun, qiyosiy ma'noda aytaman. Keyingi 2 yilda 40%ga, keyinchalik 50, 60, 70%ga chiqiladi. Bu nima beradi? Bu oldindan investorni haqiqatan shu bank aksiyasini daromad. To'g'risini aytish kerak, daromad bo'lmasa hech kim investitsiya kiritmaydi. Lekin birlamchi bo'g'inda biz aytamizki, mana biz topgan sof foydamizni 30%dan kam bo'lmagan qismini aksiyadagi dividend shaklida to'lov qilib beramiz deymiz. Ya'ni buni aytmoqchi bo'lganim, to'g'ri, xorijiy kompaniyalar ham qiziqish bildirishi mumkin. Sababi banki saytida, banki o'sha buxgalteriya moliyaviy hisobotlar natijalari hamma joyda matbuotda chop etiladi. Amaldagi tartib bo'yicha 5%gacha bo'lgan aksiyani xohlagan odam sotib olishi mumkin bank aksiyalarini. 5%dan yuqorisini Markaziy bankka ruxsat olinadi. Masalan, 20%dan ortig'i bo'lsa, rasman yozma ruxsat olinadi. Shuning uchun biz birinchi 5%ni chiqarmoqchimiz. Nimagaki bozorda birinchidan bizga bankka bo'lgan qiymat belgilanadi. Narx belgilanadi. Masalan, boring 120 so'm nominal qiymati degan aksiyani balki 130 so'mga sotib olishar, biz bilmaymiz. Balki 110 so'mga sotib olishar. Buni bozor belgilab beradi. Ana o'sha belgilangan qiymatdan keyin o'zi IPO deganda kelajakki sotish. Biz nima olamiz? Biz 23-yilda yanvarida aytamizki, 23-yilgacha bank nimaki ish qilgan bo'lsa, u tarixda o'tdi, ketdi. Biz endi 23-yildan boshlab yaqin 2 yil davomida kamida shuncha dividend to'laymiz. Hisobotlarimizga, butun qilayotgan harakatlarimizga shaffof bo'ladi deyiladi. Sababi kelajakki sotuvimiz. Xudo ko'rsatmasin, sal ijtimoiy tarmoqda yoki bank bilan faoliyati bilan bog'liq bo'lgan sal salbiy holat bank aksiyalariga ta'sir qilishi boshlaydi. Men misol uchun primitiv, misol o'sha futbolist bir matbuot nimasida Coca-Cola'ni chekkaga surib qo'ygani uchun Coca-Cola'ning narxi tushib ketdi. Misol uchun tushuntiraman. Shunga o'xshab biz shu qaltisliklarni oldini olishni boshlaymiz. Ya'ni biz ochiqlik siyosatiga qarab yuramiz. Xalqchil ommaviy bank bo'lamiz. Ya'ni har qanaqa o'sha muhim faktlar to'g'risida
hisobotlar bo'lsa, qanaqadir muhim o'zgarishlar sodir etilsa, bank bilan bog'liq bo'lgan, biz darhol shuni bir kun yoki uzoqi bilan 3 kun ichida ommaga hisobot berishimiz majburiyatini olamiz. Biz bugundan boshlab yanada shaffof bo'ldik, yanada ochiqlik siyosatini qabul qildik degan majburiyat olamiz. Ana shu IPO deyiladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, jismoniy shaxs ham, yuridik shaxs ham cheklanmagan, xohlagan odam sotib olishi mumkin. Endi biz o'sha underwriter kompaniyasini yollaganmiz, o'sha underwriter kompaniyasi aksiya chiqarib berish jarayonini muvofiqlashtiradi. Keyin o'sha obuna boshlangan vaqtda shu obunani tashkil qilib beradi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganimiz, bu yerda hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q, lekin bu o'ta mas'uliyatli va o'ta nima desamkin, endi vaqti keldi shu narsaga uje borishimiz kerak. Bundan bir necha kun oldin YouTube ijtimoiy tarmog'idagi bloger Ulug'bek Ashurning sahifasida Qishloq qurilish bank uy-joy sotib olgan xodimlarini moddiy qo'llab-quvvatlamoqda mazmunidagi tanqidiy material joylashtirildi. Adashmasam, balki bu materialni o'zingiz yoki xodimlaringiz ko'rgan bo'lsa kerak. Siz rahbar sifatida mana shu materialga qanday izoh bera olasiz? Rahmat. To'g'risini aytganda, men o'zim shaxsan ko'rib chiqdim. Nima deb baho berishni bilmadim-ku, lekin shu 24 minut 24 daqiqada etilgan ma'lumotlardan aksariyati bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Misol uchun bitta joyda aytilyaptiki, 3-4 yildan buyon ustama to'lanmoqda bank xodimlariga deyilgan. Ilovasida 2021 yildan boshlab bu narsa joriy qilinganligi ko'rinyapti. Ya'ni bitta fakt ikkinchi faktni bir-biriga e'tiroz qilmayapti, aniq to'g'ri kelmayapti, yoki yana bir holatda aytadiki, 70-80-100 milliongacha bank xodimlari oylik oladi. Men bir narsani aytaman, bank raisi sifatida meni oyligim 100 million emas, 70 million emas, ochiqchasi aytganda, undan ham kam. Eng katta personal meni oyligim 70 milliondan ham past. Yoki 100-200 talab xodimlarga mukofot yozib berilgan. Berilgan bo'lsa 70 ta xodimga uylar berilgan. 70 ta xodimga uylar berilgan, 100-200 talab emas. Masalan, shu bank xodimi, men endi bilmadim, bu qaysi bank xodimi, har ikki iborasida men bilmayman bu holat, men bilmayman bu holat degan gap bor-da. U bank xodimi bo'lsa, unda bilmayman degan so'z ishlatish kerak emas. U o'zimizda turgan odam-ku. Hamma narsani yetish kerak, mayli fonini bekitsin, misol uchun. Yoki keyinchalik bu uyni 10 ming dollargacha atkati bilan sotirgan. Shu uyga talab bo'lmagani uchun biz xodimlarga sotganmiz buni. To'g'ri aytish kerak. Uyga talab bo'lmagan odam uni hech kim 10 ming atkati bilan sotib olaman degan holati bo'lmagan. Yoki tabaqalashtirilgan mukofot to'laganmiz. Ya'ni xovostdagi uylarga to'g'ri 70%gacha ustama to'laganmiz. Misol uchun. Lekin Gulistondagi uylarga 20-30% to'laganmiz. Bu degani hammaga 70% to'landi degani emas. Nurafshonda 50% to'langan. Yoki aytayaptiki, avtomatikki deydi, bank olib shu uyni olish oladigan talabgorlar bo'la turib, bu xodimlarga sotgan deya. Men bir narsani aytishim mumkin, bu holat bor narsa, bankki xodimlariga ustama berishi. Agar xo'p desanglar, mana men xolis bank rahbari sifatida aytishim mumkin. Matbuot kotibimni boshlig'iga oldida aytamanki, shu ish bilan shug'ullanadigan jurnalist bo'lsa, bloger bo'lsa, bank hamma ma'lumotini beradi. Xolis, mana sizlar uchinchi shaxslar. Masalan, men bunga o'sha kuni bayonot bilan chiqsam, bank o'zinikini o'zi anaqa qilyapti degan fikr bo'lardi. Shuning uchun men shunaqa bir endi bayonot desam noto'g'ri bo'ladi, chaqiruv. Agar o'sha oraylarda shunaqa talabgorlar bo'lsa, biz taklif etamiz. Kelinglar, shu holatni xolis o'rganinglar. Xolis o'rganinglar, biz hamma ma'lumotni beramiz. Bu yerda gap muammo nimadaki, to'g'ri, o'sha Nurafshon shahrida, Guliston, Xovos shaharlarida uylar qurilgan. Uylarni qimmat bo'lganligini sababi asosiy u pandemiya vaqtida qurilishlar to'xtatilgan. To'xtatilganligi sababli uylarni qiymati oshib ketgan. Ana o'sha keyin biz shuni o'sha ommaviy vosita orqali yoki o'sha hududlarda bannerlarda ilova qilganmiz. Talabgor bo'lmagandan keyin bank xodimlarini o'rtasida o'tkazganmiz. 70 ta shunaqa xodimlarni, masalan, Nurafshonda Toshkent viloyat hududiy boshqarmasi xodimlari olgan.
Guliston'da Guliston shahardagini olgan. Xovosdagini yangi yer bilan Yangoboddagi BHO xodimlari olgan. O'shalarga berganmiz. To'g'ri, o'ta qimmat uylariga biz ustama berganmiz. Lekin bu biz iqtisodchimiz-da. Masalan, o'sha uyni, binoni sotmasdan shu xonadonda turgan vaqtda birinchidan u uy nurab ketadi, uyi ichi nurab ketadi. Kimdir yashash kerak uning ichida. İkincide, onun omillari ko'p-da. Mesela bu birinci, ikinci qavati bu savdo, maishiy korxonalari. Biz ularga svet gazini yoqib berishimiz kerak. Endi biz qolgan 5ta, 4ta qavatini odamini joylashtirmasu, sveti gazi bo'lmaydimi? Bu degani u odamning biznesi yurmaydimi? Ya'ni bir-biriga bog'liqli narsa bor-da. Bu yerda hech qanaqa firibgarlik yo'q. Bu yerda endi kontentda firibgarlik bo'lgan, qoraxo'rlik bo'lgan deyilyapti bu. Mana nazarimda jo'ltay pressa deydi-ku, shunaqa narsa. Sariq matbuot, mana nazarimda. Men agar shu narsani qilgan bo'lsa bu yerda o'tirmasdim, ochig'ini aytganda-da. Ochig'ini aytganda bu yerda o'tirmasdim. Avvalambor Xudo asrasin unaqa narsadan. To'g'risini aytish kerak. Shuning uchun kim bo'lishidan qat'i nazar, kelsanglar biz misol bitta, ikkita, uchta bloger bo'lsanglar, hamma ma'lumotni beramiz. O'sha xonadon olgan xodimlar bilan ham suhbatlashishingiz mumkin. Xolasiyli o'sha xonadonlarga olib borib press turni o'tkazib berishimiz mumkin. Banki bu yerda bekita degan narsasi yo'q. Faqat biz maqsadimizni to'g'ri o'sha bitmagan uyi yoki sotilmagan uyi bank xodimiga rasmiylashtirganmiz. Men tushunaman, Nest One'dan xodimlarimga uy olib bersam, misolida endi. Yo Murat Building'ga uyini olib bersam, misoli. Ochiqcha aytganda, bekita degan narsasi yo'q. To'g'ri, 17%dan ipoteka rasmiylashtirilgan sababi bankda pul aylanish kerak. Bitta narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. U mulk turgani bilan, unga talabgor bo'lmagani bilan o'tiraveradi u. Narxi ham anaqa qilmaydi, oshmaydi, ichi nurab ketadi, har xil unanmalari bor. Shunaqa holatlar bo'lganki, vaqtida odamlar kirmagandan uy ichidagi vannasini o'g'irlab ketishgan. Buni ham tan olishimiz kerak. Oynasini sindirib ketishgan, mebeliga shikastlashgan. Biz o'shunaqa salbiy, ya'ni biz taroziga solganmiz o'sha vaqtda boshqaruv. Taroziga solib qaysi birda imkoniyat kamroq bo'ladi. Ana o'shani yengilrog'ini tanlagan. Rahmat. Agar boshqa savollar bo'lmaydigan bo'lsa, matbuot anjumaniga ajratilgan vaqt ham yakunlanib boryapti. Bugungi tadbirda ishtirok uchun Qishloq qurilish bank rahbariyatiga hamda jurnalistlarga, xodimlarga minnatdorchilik bildiramiz. Agar yana kimda qo'shimcha savol yoki intervyular kerak bo'ladigan bo'lsa, matbuot anjumanidan so'ng murojaat qilishlaringiz mumkin. Rahmat, hammaga sog' bo'ling.